For money, money. Basseyn do'konmi bu? Qarang-a, novvoyxonaga kirib qoldingiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Keling aka. Money, money. Ishlayapsizlarmi? Yo'q, ishlamayapmiz, non yopyapmiz. Ha, aka, ishlayapmiz. Keling aka. Nima xizmat? Keling aka. Money. Mana basseyn taqir tuqirlarimi? Dori darmon bu, dori darmon. Aptekaga kirdingiz-ku siz. Ha, okajon, bu basseynni fitinglari hisoblanadi. Nomi Discovery Plus. O'zimiz ishlab chiqaruvchimiz aka, birinchi qo'l, sifati juda ham a'lo aka, sinovdan o'tgan. Money, money. Basseynni hamma narsasi bormi zallada? Sartaroshxona-ku bu. Men chochingizni olamiz deb o'ylabman. Ha, okajon, hamma narsasi bor. Bizada basseynni qurilishiga kerak bo'ladigan fitinglari, filtr nasoslari, barcha jihozlari bor. Va biza katta-katta kompaniyalarni официальный distribyutori hisoblanamiz, aka. Bitta списка bor. Shu maqtaganingdan hisoblab ber. Puldan muammo yo'q. Okajon, mana списка ngiz tayyor bo'ldi. Narxi zo'r-ku. Tasavvurga ichida qilib bergan.